Поштарата пас, мама, движение дам больше. Сотте! Бар кірім чықым дептерін ап чықым. Ассалам алейкем, айжан. Валейкем, ассалам. Чоғы кәмі, Саша оғлым? Мен доллар ашып кетті. Ha dolar aşını sen severken ge ne ma alakası var? Natasha etmeye de gel. Следующий! Vay uzunlu aktrise kelinimden. Münisa Rızaevan toyuydu. Çünkü toyuna bir mahçıydım. Biremez. Fakat bir de şartım var. Kiyonu resimge alıp Radnoylar grubbası ki taşı varız. Hemme koramadım kızık vattı. Oycan, işxonaga yapınca jimpir kepti, olib bering. Orasqan chet elga ketsa, yotib olib yalashadi. Ish bil ekan. Ingichkizga tashab qo'ydim. Yomishmisan, yo kechamir, yo ambar aytolmayman. Kechirasizlar, butga ulgur yopish esimdan chiqib qopti. Oycan, ana Arts o'g'lingiz xotinchasiga iPhone 15 olib beribdi. Oycan, oilaviy byudjetga xiyonat qilganim yo'q, mana buni sotdim. Oylik kam chiqqan, pul o'zimizga kerak. Ishsizman deng. Ishsiz edim. Boshidan men ishsiz edim deng. Ishsiz men to'xtang. Men ishsiz edim deng. Boshiga menni qo'shing. Ishsiz menman. Oycan, biz oyligimizga yangi kir yuvish mashinasi olmoqchimiz. Eskisi bor-ku. Hozir media parkda eskisini berib, yangisini olsa bo'lar ekan. Voy, qanaqa qilib? Eski kir yuvish mashinasini o'zlari kelib olib ketishar ekan va yangisi uchun 1 million so'mlik sertifikat ham berishar ekan. Sertifikat orqali Artel yoki Samsung kir yuvish mashinalarini chekirma asosida olsa bo'lar ekan. Hemen qara media parkingga yetkin birinchi bo'lib bizlarga almashtirgan. Oycan, Oycan, tata su qo'ysiz. Ha bizdikini ham eskisini olib yangisiga almashtirib bersin.